Yo yo, hammaga assalomu alaykum, do'stlar, yaxshimisiz? Dreams are the true mirror of the unconscious. Man kanalimda kontaktlar juda ham pasayib ketibdi. Bir shu 3-4 kun oldin 20 kishi edi, hozir 36 ta ko'payibdi. Do'stlar, sizlar uchun super tekin tekinga алмаз olishinglar mumkin. Uning uchun qaranglar, men kommentariyada telefon nomerimni qoldiraman. Men mani kanalimga shu 10 ta obunachi olib kelsangiz, top 3 ta odamga 100 алмаз dan tashlab beraman. Top 3 ta. Har bir kishi, masalan, mani nomerimni qoldiraman. Telegram kanalimga tashlaydi. Shu do'stlaringizga jo'natasiz. Obuna bo'lish kerak 10 kishiga, 10 kishi. 10 kishi obuna bo'lib, skrinshotlar har birini tashlaysiz. Keyin man sizga, siz menga ID qoldirasizlar kommentariyada. ID qoldirganingizdan keyin Telegramga ID yozasizlar. Yozganingizdan keyin Dreams are the men true sizga mirror алмаз of tashlab the beraman. unconscious. Spotlarni ham tashlab beraman, skrinshotlarni sekundida tushadi, do'stlar. Agar shunday bo'lsa, men yana bitta shunaqa video qilaman. U 500 алмаз lik bo'ladi, shunaqa bo'ladi. Obunachi ozgina ko'payadi faqat. Anaqa obuna bo'lish. Keyin esa men bot sayt bot yarataman o'zim uchun. Botga заказ beraman. Botga заказ berganimdan keyin sizlar har bir 100 алмаз ni 13 ming so'mdan olishingiz mumkin. Tez va shoshilamiz. Do'stlar, do'stlaringizga tarqating va алмаз yuting. Sog' bo'lasizlar.